duo qilar ekansiz, Alloh berdi deb hisoblab duo qiling. Ana eng chiroyli iymon. Berdi o'sha Alloh menga buni deb hisoblang. Iymoningiz shu qadar kuchli bo'lsa, berdi deb hisoblang. Berdi deb hisoblang. Qachon berar ekan degan narsani olib tashlang xayolingizda. Allohga gumonimiz qadarida yashaymiz. Berarmikin desangiz hali kelmaydi. Gumondasiz-ku. Beradi inshaalloh xayrli bo'lsa, inshaalloh xayrli. Hatto xayrsiz ham xayrli qiladi Alloh deb so'rang. Kerak bo'lsa boshingizda men davom etaman. Bitta mishokka dollar solib otib yuboradi, unga nima farqi bor? U qiyinmi unga u narsa? U dunyoni bo'l degan bittada shu. 18 ming ta olam yaralgan. Mazza qilib so'rang. Kichkina so'ramang, katta so'rang. Lekin bitta zo'r joy o'rgataman duoda. So'rar ekansiz ayting, Allohim bergan boyligingni iymonda boshqaradigan qilib ber. Allohim bergan boyligingni iymonda boshqaradigan qilib ber. Qalbimga emas, qo'limga kirsin. Sanog'ini hatto bilmay, lekin qalbimda sen bo'l. Duoda so'rayapsiz, shu anda ijobat bilan. Berdi Robbim inshaalloh xayrli bo'lsin.